Zo'r effekt berdi. Mana shu от души mandan sizga Yo, sog'ayib Hadya. ketgan bo'lsa. Yo'q, olgim kelmayapti rostdan. Assalomu alaykum, opa. Voy, va alaykum assalom. Qo'rqitib yubordim, ming bor uzr. Voy, sog'misiz, Keldim tuzukmisiz? yana. E, dori ta'sir qilmaganga o'xshaydi shekilli. Zo'r ta'sir qildi, opa, zo'r effekt berdi. Mana shu от души mandan sizga Yo, sog'ayib Hadya. ketgan bo'lsangiz bo'pti. Biz xursandmiz. Qarang, Keling, yaqinda nima ayolimni Ha? tug'ilgan kuni, shunga bir Hop. yoshartiradigan, tilini shirin qiladigan vitamin bering menga. Yoshartiradigan, har bitta ayol kishi uchun kerak bo'lgan vitaminlarni набор ini qilib beraman sizga. Ham yoshartiradi, ham terini tekislab chiroyli qiladi. Bular va yana kayfiyatlarini ko'taruvchi mana bu vitaminni ichib yursalar, kayfiyatlari hamisha ko'tarilib, sizni ham ishdan kelishingizni bayramdek kutib oladilar. Albatta, tilini shirin qiladigan qaysi biri? A, tilni shirin qiladigan mana shu pulni ayolingizga bersangiz, shundoq ham shirin bo'lib ketadi tillar. От души rahmat, bering hammasini, opa.